Motivatsiya berdingiz, uzoq muddatli, qisqa muddatli, moddiy, nomoddiy motivatsiyalarning hammasini qildingiz, lekin xodim nima bo'ldi? Ish bermadi. İş vermedi, umman iş vermedi. Uşandan ki nima qilish kerak degan, uni bo'shatish kerak, doğru mu? Endi noto'g'ri bo'shatsangiz yana sizga balo. Bo'shatganda ham to'g'ri bo'shatishga harakat qilish kerak. Shuning uchun nimalardan boshlash kerak? Birinchi lavozim majburiyatlariga, moddiy javobgarlik shartnomalariga qo'l qo'ydirib olish kerak. Og'zakki ishga olish, og'zakki bo'shatish bu ketmaydi. Aqlli bo'lsa 10 baravar sizni olib borib keladi. O'shaning uchun keldimi qog'ozda moddiy javobgar, lavozim majbur, nimalarni qilish kerak edi. Lavozim bo'yicha ertaga bajarmasa nima qilasiz? Talab qilishingiz mumkin bo'ladi. Moddiy javobgarlik shartnomasi. Agar u moddiy qanaqadir hududga javob bersa, kompyuteri bor, telefoni bor, misol uchun targ'ov sentri ishlasa, o'sha mol-mulkingiz bor, kiyim-kechakmi, oziq-ovqatmi, bizda misol uchun parfyumeriya u moddiy javobgarlik narsa, uni o'g'irlab ketishi mumkin, to'g'rimi? O'shaning uchun alohida moddiy o'sha narsalarga shikastlasa, sindirib qo'ysa, o'g'irlatsa, olib ketib qolsa, qanaqa javobgarlikka tortiladi degan yozib qo'yishingiz kerak. Yo'q bo'lsa, agar shtrafga qo'ysangiz, nima bo'ladi? E'tiroz bo'ladi. Boshida kelishuv qilib, o'sha javobgarlikni bo'yniga qo'ymagan bo'lsangiz, problema sazdod qilasiz. Uchinchidan biznes protsesslarni tanishtirish imzo qo'ydirib olish. Ya'ni boyiga qog'ozda bo'lsa qila olasiz. Biznes protsess xayolda bo'lsa, og'zakki bo'lsa qattan qo'l qo'ydirasiz. Ko'rsatasiz, yodlatasiz, o'rgatasiz, keyin nima qilasiz? Qo'l qo'ydirib olasiz. Men tanishdim, o'rgandim, bildim deb protsesslarni. Tushuntirdim? Undan keyin mehnat shartnomasini yoki ish bilan bajar shartnomasini tuzish. Agar bu shartnomalar bo'lsa, u qonuniy sizga ishlayotganligini his qiladi. O'sha stajlar ketishini bildirishingiz mumkin. Bizada deysiz, hammasi qonuniy degan narsalarni. Endi xato qildi. Birdaniga ishdan bo'shataman desa, yo'q. Birdaniga ishdan bo'shatish noto'g'ri bo'ladi. Birinchi xatyaba bir marta, ikki marta nima qilasiz? Og'zakka ogohlantirasiz. Og'zakka ogohlantirgandan keyin ikkinchi yana qilsa nima qilasiz? Tushuntirish xato olasiz. Qo'l bilan mana mana shu ashibkani qilib qo'ydim, uzr so'rayman, kechirim so'rayman, boshqa qaytarilmaydi degan nima sizga? Yozma dokazatelsa bo'lish kerak. Uni sekin yig'ib boraverasiz. Kompromat deydi-yu. Yig'ib boraverasiz kompromatlar. Keyin tushuntirish xatini oldingiz, yana ashibka qilsa, o'zi shtraf qilishingiz kerak bo'ladi. 10%, 20%, 30% ashibkasiga shtraflar obligatorni qilishingiz kerak. Undan keyin hayfsan deydi. Masalan, banklardan nima premiyasi ketadi, to'g'rimi? Bitta hayfsan olsa, nechidir premiyalar, uje 1 yil 6 oygacha premiya olmaydi. Hayfsanlar berish kerak. Keyin shunda ham xato qilsa, agar uni ko'rasiz, agar shu vazifani balki u boshqa joyda kuchlidir, uni eplamayotgandir. U misol uchun call centerga yaxshidir, sotuvchilik qilmayotgandir. Rotatsiya qilib ko'rasiz. Boshqa vazifalarga o'tkazib, buni bunga, buni bunga nima? Rotatsiya qilib ko'rish mumkin. Keyin unda ham agar ish bermasa, rotatsiya qilganingizda ham ish bermasa nima bo'ladi? Oxiri keyin ishdan bo'shatishgacha olib borsangiz, to'g'ri ishdan bo'shatgan bo'lasiz. Dab durustdan sen yoqmadi, ertadan ishga kelmadi desa, mehnat shartnoma qo'l qo'ygan bo'lsangiz, hayotda bo'shata olmaysiz. U mehnat vazirligiga, prokuraturaga yozsa, bizani mehnat qonunchiligimiz 100% faqat ishchilarni himoya qilish nuqtai nazaridan tuzgan. Ish beruvchi emas, ishlovchini himoya qiladi har doim. Shuning iloji boricha ishonch asosida hamma narsani qilish kerak. Bizada hamma narsa taniyman, bilaman, ishonaman degani. Yo'q, ishonch haddini protsedura ikkinchi narsada. Protsedura. Lekin xatyaba boyaga meni e'tirozim yo'q deb o'shani yozdirib olish mumkin edi. Men o'zim ichgan edim. Men o'zim ma'num bilan chiquvdim. Keyin nichani qilib ketdim. Mas bo'lgan holatda sezmadim. Kompaniyadan bulardan hech qanaqa e'tirozim yo'q. Ayb o'zimda degan bitta tilxat bo'lganda bo'lmaydi. Ha deydi. Davoim yo'q bularga desa bo'lmaydi. Bularni mehnat ba'zi nima chiqdi? Aytaman, mehnat kodeksi bo'yicha shunaqaki ishchini himoya qiladi. Sen dedi birinchidan shart noqonuniy shartnoma tuzmading dedi.
Shunasmi, shundan boshlaydi. Qani shartnoma deydi. İş beruvchi bilan ishni bajarish bo'lsa, ish bormi shartnoma? Yo'q. Ketdi sizga minusda o'zi. Muddati o'sha kuni necha kun? Bir kunlik ish bo'lsa, bir kunlik, 10 kunlik bo'lsa, 10 kunlik. Naborot asos bo'ladi sizga. Va'da berdi, 5 kunda qilib beraman dedim, tishingizni. Qilib bermadi. Siz oyligini kelishgan muddat 1 millionga kelishdingiz. 5 kunda. Lekin o'shanda aytdingiz, agar 5 kunda qilmasa 6 kun bo'lsa, shtraf 10% chegirma bo'ladi, 10%. Desangiz bo'ldi, asos bo'ladi shunasi. Ko'pchilik qilmaydi. Mana shuni qilmagandan keyin nima bo'ladi? Ishidan norozisiz. Kamroq beraman siz nima bo'ladi? To'polon boshlanadi. Yo'q, men qildim-ku, unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Mingta bahonani, men kasal bo'lib qoldim, endi nima qilishim kerak? Kasal holimda ishlashim kerakmi? Bir haftada endi shunchun bitmadi. Chunki istoriya. Bu istoriya sizga pul keltirmaydi. O'shaning uchun qonuniy emas, xatiyabi hamma narsani qog'ozga tushirishga harakat qilsak nima bo'ladi? Himoya qiladi sizni.